Qora pantera uchun niqoblanish kunduzi yagona muammo emas. Ular quyoshda juda tez qizishadi. Shuning uchun suv manbasiga yaqinroq bo'lish juda muhimdir. Biroq bunday joylar kattaroq yirtqichlarni ham o'ziga jalb qiladi. Yo'lbars qoplondan 3 barobar kattaroq bo'lib, u raqobatchilar bilan murosa qilmaydi. Ammo panteraning baxtiga bunday og'ir hayvonlar erisha olmaydigan imkoniyati bor.